Bu ham bir boshqacha toy, chiroyli sho'x ekan bu ham o'ziga yarasha. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Turon otlari kanali obunachilari. Ash otlarimiz sotiladi. Narxlari nechi pul aka bu otlarimizni? 18 million kam. 18 million kam bor. Yoshi qanaqa? Yoshi, zoti? 1 yosh. Endi Yosh. 1 oy, 2 oy o'tgandir, lekin qaltarashga hali borgan, 1,5 yashar bo'lgani yo'q. Ha, 1 yoshdan o'tgan. Ha, biri 45 plus bo'yi. 1.45 pul. Zotichi, zoti? Danchak. Zoti danchak. Yuvoshligi yuvosha, yosh bolalarni mindiraveradi bunisi. Mindiraveradi yosh bolani. Bolasi mindiraveradi. Ko'rishi mumkin, do'stlar. Zoti danchak. Bo'yi 1.40, 1.45 tevasida. 45 plus aka. 45 plus, 1.45 plus ekan. Narxi 18 million. Bu toyimizni narxi qanaqa aka? Bu toyimiz. Bu ham bir boshqacha toy, chiroyli sho'x ekan bu ham o'ziga yarasha. To'ki baland. Bu ham shu 1 yoshda atrofida. Ha, bu 1 yoshda atrofida. 1 yoshda atrofida. Bo'ylari 1.30 plus. 1.35 plus. 1.35 plus bu ham. Narxichi, narxi? Narxi 15 million, ozgina xayriga o'tib beramiz. 15 million xayriga o'tib beriladi. Zoti o'zimizni Qorabayir. Qorabayir, местный Qorabayir. Yana otlarimiz bor, a? Bor aka. Bero. Mana do'stlar, hozirgi toyimiz 1 yoshga to'lib to'lmagan toy. 1.35 plus buni bo'ylari. Bitta aylantirib ko'rsatingchi. Push. Tezroq ekan a bu ancha. Yiliga to'lgan. Yiliga to'lgan ekan, ha. Mashalloh.